Assalomu alaykum, avvalambor yig'ilgan mehmonlar. Gapni hammadan, butun futbol muxlislaridan shunday yig'ilgan futbol mutaxassislaridan uzr bilan boshlamoqchiman. Chunki baribir oldimizda turgan vazifa 3-chi bosqichga chiqish va bevosita jahon chempionati ishtirokchisiga aylanish edi. Endi aytadigan bo'lsa, nomni Ravshan Sayfiddinovich aytib o'tdilar. Terma jamoa uchun va qo'limizdan kelgan hamma sharoitlarni yaratib berdik. Men o'ylaymanki, o'sha o'yinlar ham tashkil qilindi, ularni har tomonlama hamma imkoniyatlarni qilib berdik. Lekin o'yinga keladigan bo'lsa, chotda bitta to'xtalishga to'xtab ketaman. To'g'ri, Vadim Karlenchi aytganlaridek, shu o'yindan oldin yigitlar menga o'z murojaatini aytishdi, agar iloji bo'lsa, Qodil akam himoyada o'ynasinlar degan murojaat bo'ldi. Shu murojaatda aytmoqchimanki, men Vadim Karlenchiga yetkazib qo'ydim shu murojaatimni, bolalarning murojaatini yetkazib qo'ydim va o'ylaymanki, endi bunaqa vaziyatlarda og'ir o'yinlar turganda baribir liderlar bilan, bolalar bilan baribir murabbiy gaplashish kerak, ular nima xohlayapti, qanaqa xohlayapti. O'ylaymanki, bitta ish qilinayotganda baribir bir-birini qo'llab-quvvatlab, shuni orqasidan baribir anaqalar keladi. Katta g'alabalar keladi, mag'lubiyatlar bu shu narsadan bo'ladi. Men o'ylaymanki, to'g'ri, eng katta sababimiz bizni va aytib kelganman bu gaplarni oldindan ham, hozir ham o'zi har doim aytganman. Taktik tomonlama bizani kamchiligimizda bo'lgan har doim. Shunga men bu narsani juda ham so'rab keldim, lekin baribir oxirida shunaqa narsaga mana to'g'ri kelib qoldik. Bizani bitta planimiz bo'lgani, agar bizani 2-3 ta planimiz bo'lganda o'yinga balkim bizni boshqacha uchastvovat qilishimiz mumkin edi. Lekin men afsus, bu narsadan hammamiz o'rnay olamiz va o'ylaymanki, futbolchilar ham, murabbiylar ham va futbol atrofidagi odamlar ham to'g'ri xulosa chiqarishadi. Qolgan narsalarga keladigan bo'lsa, hozir terma jamoalarimiz, har xil terma jamoalarimiz, ayollarimiz mana 19 terma jamoasi Labanovskiy kubogida yutib kelishdi. Kichkina-kichkina qilayotgan yaxshi ishlarimizni hech qachon ko'rinmaydi agar bizani milliy terma jamoamizda g'alabalar bo'lmasa. Bu hamma narsa o'zi bilan yopib o'tib ketadi. Men o'ylaymanki, sabrli bilan baribir bizga jahon chempionati kerak, yigitlarimizga o'sha katta o'rinlarda o'ynash uchun bizga katta-katta musobaqalar kerak va o'sha jahon chempionatiga chiqishimiz kerak. O'sha tizimli aytib o'tilgandek, hamma murabbiylar o'sha o'zbek futbol falsafasi tuzilgan, uni xudo xolisa ta'qib etish qoldi faqat. Butun murabbiylar kelishilgan holda bitta yo'nalishda ishlab, yoshlarimizga bitta shu yo'nalishda ishlab, bir-birini tushunib chiqsa, men o'ylaymanki, o'shanda ish to'g'ri yo'lga qo'yiladi va juda ham katta iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Bizani o'sha infratuzilmamizni baribir harakat qilishimiz kerak. Har yili bo'lsa ham ozgina-ozgina maydonlar tashkil qilish, futbolchilar uchun yana biram nimadirlar ham tashkil qilishimiz kerak. Bo'lmasam bizni qolgan davlatlardan ancha orqada qolib ketyapmiz. Bu bor haqiqat. Oddiy biz o'zimizni hisoblagan kuchli davlatlardan kuchsiz davlatlardan bizani futbolimiz kuchli deb hisoblagan futbol mutaxassislari, agar ularni hozir infratuzilma tuzilmalariga, futbol uchun yaratib berayotgan imkoniyatlariga qarasak, ular ancha bizdan oldinda. Lekin to'g'ri, xafa qiladigan narsa bo'lib o'tdi, lekin xursand qiladigan narsalar ham ko'p bo'ldi. Bu yil o'sha boya aytib o'tganimdek, qizlarimizni bir nechta terma jamoalar tashkil qilindi, kafada yutib chiqishdi U20 terma jamoamizni. 19 yoshliklarimiz o'sha Labanovskiy kubogiga borib, kubokga yutishdi. Eng katta xursandchiligimizdan bittasi mini futbol. Ular jahon chempionatiga chiqishdi, tizimli tayyorlanishyapti. Men o'ylaymanki, endi qilinib o'tgan har xil ishlardan aybdor insonlarni qidirib urishimiz kerak emas. To'g'ri yo'lda hammamiz davom etishimiz kerak. Men o'sha aytib o'tganimdek, hammamizni shu bugun futbolchilarimizni, murabbiylarimizni mana shu jar yoqasiga ketib qolishimiz, bu hammamiz futbol atrofidagi insonlar aybdormiz o'zimiz. Men o'ylaymanki, o'sha har doim aytib o'tganimizdek, halollik, shaffoflik orqali bizga Alloh ham kelajak narsalarni ochib beradi va men o'ylaymanki, hamma narsaga yo'l qo'yib beradi.
Hakikaten buna kadar narsalı bulmadığınca ben o diyeyim, şu her daim gidi özüm 3 Mart'ta Cahan Çimpiyonatı'ya katılaşken bulsam her daim bir narsı yetmeyi koyan, her daim ona kabulgen, her daim buna kabulgen ya açıkı yetmeyi koyan, yok gol yetmeyi koyan. Lekin ben birinci uçurdu etmem bize ki şu inin halalli işmen şu narsalı cahaya turgen neyken hemen narsı öz cahaya işe Rahmet Tamam mı? bir-birimiz bilan tushunmovchilik ham bor qolganmiz, lekin bu proses, bu ish men o'zimni taklifimni aytaman. Murabbiy xohlagan yo'nalishda yuradilar, lekin men shuni ko'rib keldimki, terma jamoaning ichiga kirib, shu bizga iminni shu taraflama yetishmayotgandek. Shuning uchun men shu narsalarni so'rovdim, murabbiydan ham talab qilovdim. Lekin shu gaplardan kelib chiqib, men misol uchun shu o'sha o'yinimizda ham agar ko'rgan bo'lsangiz, bizda taktik tomonlama yutqizdik. Misol uchun qanaqa taktika tanlanishidan qat'iy nazar, uni mustahkam trenirovka, mustahkam uni mashg'ulotlarda ishlamasa, u hech qanaqa taktika o'zining ishini bermaydi. Bizlar qora joylashdi va klublarimizga ham e'tibor qaratsak, oxirgi 2 yilda Dushanbeni futbol jamoasi qaysidir ma'noda o'sha sharmanda qildi bizning jamoalarni. Bu futbolimizning saviyasi shu darajaga tushdimi yoki qanaqadir aldanib qolyaptimi? Men unaqa deb o'ylamayman. Misol uchun Tojikiston o'sha Istiqlol jamoasining o'yinlarini o'zim ham ko'rdim. Bolalar murabbiy bilan ancha yildan beri ishlab kelayotgan jamoa va nima desam ekan 3-4 yildan beri bitta jamoada bitta murabbiy ishlab, hamma bir-birini yaxshi tushunadi, nima qilayotganini yaxshi tushunishdi. Murabbiy o'zini o'sha intervyularda ham ko'rishingiz mumkin, o'zi aniq aytib o'tgan Tojikistonning murabbiyi menga qanaqa taktika yoqishi, nimani ustida ishlashi, o'sha aniq faktlarni kirgizib o'tgan. O'sha narsalar misol uchun o'sha komandalarga qarshi ishladi. Va ular yutib chiqishdi, to'g'ri izlanish, har kuni misol uchun o'tgan o'yindan keyin keyingi o'yingacha kutish kerak emas. Hattoki trenirovkalardan o'sha nima desam ekan, har xil lavhalarni olib turib, o'shani izlanish kerak, o'ylanish kerak. Men o'ylaymanki, biz Tojikistondan hech ham orqada emasmiz, unaqa o'ylashimiz kerak emas. Chempionatimiz ham chempionatimizga o'sha har doimgidek aytib o'tganimdek, professionallar, boy Vadim Karlenchi ham aytib o'tdilar, obязательно professional mutaxassislik kerak, fizpadga to'shikli. Bu hamma jamoalarda bo'lishi kerak. Na vishim urubni hozir meditsinamiz oldingi yurgan vitaminizatsiyani klublarda qo'yishimiz kerak. Biz yigitlarimizdan 17 yoshda 18 yoshda qo'yib yuboramiz edi, 20 yoshda 21 yoshda ular bizga Messi yoki Ronaldo bo'lib qaytib kelish kerak. Buni iloji yo'q. Biz vitaminizatsiya tizimlarini kiritishimiz kerak. Obязательно 10 yoshdan men oldingini ham aytganman bu gapni. 10 yoshdan 17 yoshgacha tarbiyalashimiz kerak emas. Iloji bo'lsa 14 yoshdan 21 yoshgacha tarbiyalashimiz kerak. Ular 14 yoshgacha futbol o'ynasa, qizli bolalar qo'shilib o'ynasa iloji bo'lsa, bizda undan ham ko'p rivojlanish bo'ladi. Mahalliy futbolimizni to'g'risini aytsam, u yo'qolib ketyapti. Buni qaytarishimiz kerak. Mahalliy futbollarni iloji bo'lsa maktablarni o'rab olish kerak emas. Maktablarni ochib qo'yish kerak. Yoshlar borib maktablarda o'ynash kerak. Chunki Toshkent shahrida borgan sarim futbol maydonlari yo'qolib ketyapti. O'shaning uchun maktablarni hozir noiloj bo'lyapti. Mahallaga mahalla chiqib mahallada o'ynayman desa, futbol maydoni yo'q. Unga faqat pulli maydonga borish kerak. Kimdadir ham imkoniyat bor, kimdadir ham imkoniyat yo'q. Shuning uchun juda ham katta iltimos qilib qolardim. Bizani futbolimizni kelajagi bu maydonlar. Bizani tez o'ylashimiz ham maydonlar. G'adir-budir maydonda tez o'ylashingiz iloji yo'q. Tekis maydonda faqat tez o'ylaysiz. O'shanga so'rab qolardim, so'raganman ham bu narsalarni iloji bo'lsa, hozir maydonlarni balkim juda ham ko'p narsa rivojlantirishimiz kerak O'zbekistonda. Lekin futbolni ham esdan chiqarib qo'yishimiz kerak emas, uni rivojlantirishimiz kerak. Uni jadal bo'lmasam boshqalardan orqada qolib ketamiz. Oddiy misol uchun o'sha Malayziya yoki yana qanaqadir davlatlarni olaylik, ularda hozir navishim uruvni hamma narsa.
juda ham rivojlangan futbol maydonlari ham har bitta klublarda ham dar. Lekin zbornisi bizdan kuchsiz hisoblaymiz. Lekin ular infratuzilmasi bizdan hozir kuchli. Sekin-sekin ular oldinga qadam tashlashni boshlaydi. Biz o'sha orqaga ketgan bo'lsak, men o'ylaymanki hammasidan yeminda futbol maydonlarini bizga ko'proq qoldirishimiz kerak. Hozir hattoki bizani pulimiz yo'q bo'lsa, uni sadirjat qilishga. Lekin qanchadan vaqt o'tadi, bizda yer bo'lmaydi uni qurishga. Shuning uchun men o'ylayman ko'proq undan ham ko'proq yosh imkoniyat, yosh yigitlarimizga imkoniyat berish kerak. Abizatilni vitaminizatsiyani yo'lga qo'yishimiz kerak, ular baqvatlashish kerak. Agar sezayotgan bo'lsangiz, bizani yigitlar juda ham maydalashib ketishgan. Juda ham mayda. Nimaga bekorga emas, iskustunni polilar hamma joyda trenirovkalar ertalabdan kechgacha soat 3 ta, soat 1 da qil yozda trenirovka qildiryapmiz o'zimizni yosh yigitlarni. Ular majruh bo'lib yetiladi. Ular futbolist bo'lib yetishmaydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, hammamiz to'g'ri o'ylashimiz kerak. Mana bir joyga tushib yetib keldik, ko'tarilishimiz kerak hammamiz. Futbol sevgan insonlar, atrofidagilar halollik bilan ishlab, bor yo'g'ini berib o'zini ertalabdan kechgacha izlanadigan joyda izlanib, bu obligatorlik kerak narsa. Bo'lmasa ertaga bu futboldan hech kimga foyda bo'lmaydi. Hech kim ko'rgisi ham kelmaydi muxlislar ham. Men shunaqa deb bilaman. Shunga muammolar ko'p. Endi terma jamoalar termiz jamoaga keladigan bo'lsa, endi Vadim Karlench o'zlari yaxshi biladilar, yaxshi ko'rdilar hamma narsalarni. Nima so'ragan bo'lsalar biza qilib berdik, lekin futbolda shunaqa bo'ladi. Agar Vadim Karlench shu o'yinda eksperimentalni sostav chiqargan bo'lsalar ham hamma aytayotgandek, chiqarib turib, u jamoa agar o'ziga kerakli rezultatni erishganda bugun hech kim gapirmasdi bu narsalarni, hamma u narsalarni esdan chiqarib yuborardi. Shunaqa deb o'yladim. Futbolda har doim bir shak yutqizuvdan yutuvdan yutqizuvgacha men o'ylaymanki, bu bizga dars bo'ldi va kelajakda, misol uchun, bizi tarafdan qo'yilgan xatolarni o'tkazmaymiz deb o'ylayman. Bizdagi sharoitlar bu yerda yo'q deb hisoblayman. Yani bizdagi Shomurodov yoki Masharipov bizdagi odamlarimiz ular tarkibida yo'q. Bizning tarkibimizdan ancha sustroq. Aytmoqchi bo'lganim, bizda sharoitda o'yinchilar ham bor. Lekin o'sha bosh murabbiyga hamma mag'lubiyat bo'lgan payt bosh murabbiyga taqaladi hamma narsa. Siz o'zingiz ham o'sha chempionat azizmaydiga bergan intervyuingizda menga bo'lsa ertaroq Abramovni boshqa odam chaqirgan bo'lardim deb aytib o'tgansiz. Siz terma jamoalar boshlig'i sifatida bilgansiz Abramov kelgan davrdan va o'sha kungacha bo'lgan ishlarni bilgansiz. Nafaqatki sizni fikringiz inobatga olinmaydi bu qadar. Ya'ni terma jamoaga bosh murabbiy saylanishda sizni fikrlaringiz o'zi kim saylaydi terma jamoaga bosh murabbiy? Terma jamoaga bosh murabbiy qilib endi kim saylaydi? Birinchidan xalq o'sha payt misol uchun Vadim Abramov saylanishdi, xalqimizda birinchi o'chirib Vadim Abramov. Qaysi biri? Omma endi, bilmasam. Omma hammasi. Qani ular hozir? Yo, bilmadim endi ular. Xo'p, men u Vadim Abramov siz trenerlar. Terma jamoalarga siz bor nima qilasiz, javob berasiz. Gap. Trenerlar, bizda trenerlar kengashi bor, misol uchun. Lekin men Vadim Abramov olib kelib, milliy terma jamoada mana Vadim Abramov ishlasin degan odam emasman. Mandan shu bevosita rahbarlar so'rashganda o'zimni mening ham aytganman. Qanaqa mening ham? Biz Falastindan keyin bir oy vaqt bo'lgan bizda o'yingacha, Yamangacha. Kim tayinla oladi deganda men Vadim Abramov psixologik tomondan o'sha payt bizani ham o'zimizda ishlaganlar, lekin men ancha vaqt o'tdi. Undan keyin men bilmayman. O'sha payt misol uchun psixologik bizga juda ham katta talchoq berganlar. Misol uchun psixologik biz boshqacha narsa ko'rganmiz, yangi narsa. Men bizni o'sha tomondan ham olganda, federatsiya o'sha tomondan ham olganda biz Vadim Abramov shu psixologik taraflama komandani tez nastroyit qila oladi, tez qo'lga ola oladi degan narsani to'g'ri deb bildik va o'yinni ham rezultatini 5-0 bo'ldi, o'zingizlar ko'rdinglar. Yangi o'sha o'zlari aytib o'tgandek yigitlar kelishdi, har xil taraflama o'zligini ko'rsatishdi. Juda ko'p odamlar mininasi boshqacha bo'lib ketdi. Lekin har doim men aytaman, mag'lubiyat bo'lgandan keyin shu mininalar boshqacha bo'lib ketadi har doim. Hamma aniq, lekin men ham sizning gapingizga javob beraman. O'sha men bu narsani ko'rib kelganman, bundan oldin ham javob berdim. Shu taktikski va Vadim Abramov bilan taktika tarafdan har doim men aytib kelganman bu narsani. O'zlariga ham aytganman.
tushdi, mashinaqa deganman. Kamchiliklarni ham aytganman. O'sha Iroq bilan o'yindan keyin ham kamchiliklarni men aytganman. Bevosita rahbarimizga kirib o'sha kamchiliklarni ham aytdilar. Buning ustida ishlaymiz deyilgan gaplar bo'ldi. Endi men o'ylaymanki, biz tarafdan aytiladigan o'sha kamchiliklarni men ko'rib bitta kamchilik ko'rdim. Faqat shu kamchilik. Men shu kamchilikni murabbiyga yetkazdim. Lekin uni qanaqa ishlanadi, uni qanaqa bartaraf qiladi, buni murabbiyning o'zini bevosita ishi. Fikrlarim inobatga olinadi endi. Qatta qanaqa fikrlar endi. Men murabbiyga misol uchun uni qilgin, buni qilgin deb aytolmayman, chunki murabbiy bu. Men faqat misol uchun boyagi narsani ham aytdim-ku, yigitlar yig'ilib menga aytishdi. Men murabbiyga aytdim shu narsani. Men shunaqa, men shunaqa yigitlar xohlayotgan ekan dedim. Bo'ldi. Shu narsa bo'ldi faqat. Lekin u men aytganim bilan bu narsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, bu murabbiyning qarori. Murabbiy tanlashda men o'ylaymanki, milliy terma jamoaga bu men hozir misol uchun murabbiyni hozir aytib o'tdim-ku, misol uchun Vadim Abramov nimaga o'zi kandidat surilgan, chunki o'sha bir oy vaqt qolgan ichida kim oladi terma jamoani, kimga bersa to'g'ri bo'ladi degan narsada u yerda bitta men hal qilmayman u narsani, murabbiylar kengashi, mendan katta rahbariyat hamma o'tirib hal qilinadigan narsa. Bizda ham endi bitta narsada o'sha payt tan olishimiz kerak, Vadim Karlench misol uchun Bunyodkor jamoasini hamma futbolchilar ketib qolganda ham tan olish kerak bu narsani. O'yinchilarni yig'ib juda ham chiroyli o'yin ko'rsatdilar. Butun xalq, futbol xalqi gapirishni boshladi. Televizorda ham, muxlislar ham hammasi gapirishni boshladi. Ana o'sha paytdan bizga kelib chiqib, baribir komandaga qanaqadir ham balki yangi nafas keladi, balki yangi bir g'oyalar keladi deb Vadim Abramov qo'ydi. Lekin protsess davomida biz o'sha ko'rgan kamchiliklarimiz ham murabbiyga yetib keldi. Bu bor narsa. Ularni bartaraf qiladigan ham murabbiy, tushunasizmi? Ular men chiqib trenovka qildirmayman ularni. Men ularga zadana bermayman. Futbolistlar va murabbiy bevosita ertalabdan kechgacha ishlaydigan bir tizim. Oxirgi savol bor. Toshkentga qaytganingizdan keyin ham hozir ham o'sha Saudiyaga qarshi o'yinda taktika noto'g'ri tanlanganini aytdingiz. O'yindan oldin Vadim Abramovga qanday maslahat bergansiz taktik tomonlama? Bu birinchi savol, ikkinchi savol, terma jamoamizda keyin murabbiy kim bo'ladi? O'zimizda taktik tomonlama kuchli murabbiylar bor. Terma jamoada o'yindan oldin Vadim Karlench bilan bevosita misol uchun xonalariga chaqirtirdilar, xonalariga kirdim. Men undan oldin yordamchilariga bitta sistemani o'rgatuvdim, o'zim o'ynagan sistema, o'zim tushunadigan sistema, qachonki o'sha Eminni himoyada o'ynaydigan sistema edi. Men Vadim Karlenchga kirib uni tushuntirdim, lekin Vadim Karlench aytdilar, что bu sistemani ancha trenirovka qilish kerak, u сразу o'rganib qoladigan sistema emas dedilar va men bilishimcha Iroq bilan o'yinda biz Iroq bilan o'ynagan oxirgi o'yinimiz shu Bruno yutqizgan o'yinimizdan yigitlarimiz ham shu o'yinni ko'rishdi. Iroq terma jamoasi bizga qarshi qanaqa o'ynaganini ko'rib, shu taktika tanlandi deb o'ylayman men. Va qolgan savolingizga terma jamoani murabbiy kim bo'ladi, nima bo'ladi, buni hali men bilmayman, to'g'risini aytaman, lekin o'ylardimki qanaqa murabbiy tanlashimizdan farqli o'rinlar, u terma jamoada ishlagan murabbiy bo'lsin, klubning murabbiy bo'lmasin, yo bir narsa bo'lmasin, u terma jamoada ishlagan, bevosita shu terma jamoalar bilan ishlab kelgan murabbiy tanlanishi kerak. O'zimizni mahalliy murabbiylarga qaratadigan bo'lsam, mahalliy murabbiylardan o'sha aytganimdek Ro'ziqul Berdiyev, men Temur Kapadzeni ko'ryapman. Agar mahalliy murabbiylar bo'lsa, nimaga? Ro'ziqul Berdiyevni misol uchun juda ham bitta narsalari yoqadi menga, qo'rqmasdan misol uchun anaqa beradilar. Misol uchun bir taktikani qo'rqmasdan qila oladi, uni tushuntirib beradilar misol uchun nimaga qilayotganlarini. O'sha kuni ham menga bitta juda ham narsa bir narsa yoqdi. Bunyodkor bilan o'yin yutqizishdi, Nasaf VIZda o'ynadi, Bunyodkor maydonida. Lekin o'yindan oldin bir kun oldin menga shunaqa narsalar aytdilarki, ertaga boshqacha sxemada o'ynayman, umuman jamoam o'ynamagan sxemada. Men o'zim o'sha sxemada ko'ryapman dedim. Lekin men aytdim, ertaga vajniy o'yin, sizga yutish kerak dedim. Ular aytdilarki, yo'q, men qachondir ham boshlashim kerak deb, o'sha o'yindan boshladilar.
Ben koyul kaldım. Vajni oyun bulup durup, lakin uzların taktikalarını almıştırıp, bolla eğer sezgen, eğer ya değil dedi bu şey, şu oyunda nasıl futbolcular onca uzunu çünmez. Katta yürü atken. Çünkü başka bir taktikada oynaştı, birinci madde çıktı. Lakin buna kadar uzları hoklu atkenler sen, uzları çüntürü verişleri bu yakşı. Bu öyleyim ben, taktik tamamlamam. Ve Timur Kapaz Zeynet Ali'yim ben, endi uzile yaxshi bilasizlar, mana uzile ham ko'ryapsizlar, Olimpik jamoasini ko'rayotgandir sizlar. Taktika har tomonlama, men u insonni yaxshi bilaman. Ertalabdan kechgacha misol uchun ishlaydigan. Nimaga men chuqur taktikani bilimli murabbiy bo'lish kerak deyman terma jamoada? Chunki o'tki yig'ilgan futbolchilar shunday ham futbol o'ynashni biladigan yigitlar yig'iladi, deydiki. Ularga 10 kun vaqt bo'lsa, yo bo'lmasa 1 hafta vaqt beriladi, bir xillarda 15 kun, 2 hafta vaqt bo'ladi. Ularga faqat taktikski trenirovkalar o'tish kerak. Chunki jamoada yillar davomida sen futbolchilarni shunaqa o'rgatishing mumkinki, kimdir ham yugurmasa uni o'rnini birov yopadigan qilib. Lekin milliy jamoada hamma o'zini joyi uchun o'zi javob beradi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bizga juda ham chuqur o'ylaydigan taktik murabbiy kerak bo'ladi.